Eshitdingmi? Просто gapni aytmayman. Assalomu alaykum. Shamshirbek, qalaysiz? Qandaysiz aka? Yaxshimisiz? Ko'chib ha? Qochibdi-da bular, qochibdi. Salonroqqa qochib ketdik aka. Assalomu alaykum Sherot aka, yaxshimisiz aka? Qanday, charchamayapsizmi, zo'rmisiz? Bo'lyapti. Ha, Xudoga shukr akalar. Endi ko'rishmas ekanmiz, kelmasalar ekan endi ofisga. Endi salpol uzoqroq paytda ko'rishamiz-da, ma'lum bir muddatda. Uzun bor. Anchada bir boramiz Nyu-Yorkka, nasib bo'lsa. Yaxshi, tinchliklar, qayerda bo'lsanglar ham qilib. Ha. Biz xizmatlaringizga tayyormiz. Nima kerak bo'lsa, nima o'rgatish bo'lsa, biz yordam beramiz. Rahmat aka. Rahmat. Mayli bo'lsa akalar. Bo'ldi, gaplashamiz. Salomat hammalaringizga, omad ishlarga. Xudo xolasa gaplashamiz. Xo'p. Second. All right. I got everything. Guys, I think sizlar biz taqmayaptimi orqada backgroundda hammasi yaxshimi? Bo'laveradimi? Aka YouTube'ga ulandimi? Bitta tekshirib olasizmi tog'a? Bitta tekshirib oling, ulangan bo'lish kerak. Chunki bolalar gruppada yozibdi-da, ulandimi, yo'qmi deb. Ha, bitta ko'rib olsangiz zo'r bo'ladi. Mana ko'ryapman. Manda lekin, wait a second. Ha, boshlangan ketyapti. Aytdim, bu qayerdan sho'xib kelyapti-da, ovoz. Lekin Zoom'da ko'rsatmayapti-da, shu recording degan. Ha, bor ekan, bo'ldi. Bor, ana ketyapti voy. Bo'ldi. All right. Unday bo'lsa biz boshlasak bo'laveradi. Hamma nima tayyor. Men prosta bugun sizlar bilan okay. Bu narsani gapiramiz. Okay, shuni ochib olaylik-da. All right. Bir qani gaplashib o'tsak. Assalomu alaykum avvalambor, men ismim Jon Toshmatov. Bugun jonli study session, ya'ni o'quv section nima deydi o'zbekcha? Nima deydi? Darsimizda, onlayn darsimizda bugun sizlarga o'ylaymanki juda ham bir yaxshi informatsiyalar bilan bo'lishaman. Bu qanday qilib bazadan aniq, ya'ni database bilan ishlashni. Biz o'tgan gal birinchi bosqichni boshlagan edik. Qismi birinchisida biz CRUD degan narsani bir o'rganib chiqqan edik. Mana shuni yana bir ozgina qaytarish qilamiz va endi uni amalda ishlatishni ko'rsataman. Qanday qilib biz bazadan aniqni programming language bilan ulash, connecting yana bir bor va shu natijasida bir qanaqadir proyekt, kichkinagina proyekt yasasak birgalashib. Sizlarni ham yordamlaring kerak bo'ladi menga. Bo'ladimi? Savol beraman, sizlar ham menga yordam berasizlar, birgalashib o'ylanib shu temada jamoa sifatida ishlasak. Shunaqa qilib men ana qildim. Bo'ladimi shu qilsak hamma ishtirok etadi. Bo'ladi. Birgalashib yechamiz shu muammoni. Masalan, shopping cart deganda mana hammalarga ozgina muhlat beraman, bir 30 daqiqa o'ylab ko'ring. Shopping cart qayerda siz oxirgi marta shopping cartni ishlatgansiz? Amazondami, eBaydami yoki yana boshqa joydami? Grocery store'da bo'lishi mumkin. Qayerda bo'lsa ham bir xayolingizga keltirib ko'ring. Produktlarni, mahsulotlarni va ularni siz nimalarni hozir xayolingizga keltiryapsiz, bizning shopping cartimizga kerak bo'ladi. Shunday narsalarni hozir bir o'rtada bir nima qilib ko'raylikda, mulohaza qilib, natijada ko'ramiz. Qanday qilib o'sha narsalarni quramiz. Ularni qurganimizda sekunni aloqasi nima bor? Ularni gaplashib o'tamiz. Va agar anaqa qilsa, sizlar bilan biz oddiygina qilib interface qursak, shopping cartni, to'g'rimi? Masalan, produktlar bo'ladi. Produktlarga biz masalan add card, keyin ustiga qanaqadir delete card va shu hokazo nimalarni qursak. How's that? Is that good? Bo'ldi bo'lmasa, ketdi. Demak, men birinchi masalan sizlar bilan hozir share qilaman. Whiteboardni ochamiz. You guys see my whiteboard now, right? Okay, so birinchi masalamiz biz masalan shopping cart quradigan bo'lsak, keling produktlarni qurib olsak. Masalan deylik, produktlar masalan mana bular quriladi, rasmlar bo'ladi desak. Endi har bitta produktni asosan bizga shopping cartga kerak bo'lgan elementlardan biri bu
nechtaligi, ya'ni quantity deydi. To'g'rimi? Bizga masalan deylik mana bu yerda masalan quantityga buning ichiga 1, 2, 10 va hokazo sonlar kiradi, bitga va add. Keldiga? Okay. Deylik mana bu MacBook Pro, mana bu Windows, mana bu qanaqadir yana boshqacha mahsulot. Keyin bu yerda keling buni hozir birato'la yozib ketamiz. Bu demak birdan nechigacha bo'lgan sonlar bo'ladi. Okay, va mana bu yerga esa yozamiz. Yana o'sha bir xil nima. Okay. Bu esa o'sha aytganingizdek yo go yoki add button. Buni siz xohlagan nimada yozishingiz mumkin, farqi yo'q. Tushuntirdim. Bo'ldi, shuni ko'rsatsam bo'ldi. Qolganiga o'zingiz nimangizni ishlataverasiz. Mana. So, yoki go yoki add, menimcha add bo'lsa ham bo'laveradi. Вот короче, tushundingiz maqsadimni, nima qilayotganimni. Yoki просто add. Yoki plus sign ham bo'lishi mumkin. To'g'rimi gapim? Bundaqa. Ya'ni so we are going to be adding. Menimcha plus sign ko'proq nimaga to'g'ri kelsa kerak, ya. Endi qarang. Birinchi maqsadimiz bir tezda bir interfays quramiz, mana shunaqa. Чтобы biz shopping cartga qo'shadigan qilib. Demak, shopping cartga qo'shganimizdan keyin, mana bu plusni bosganimizdan keyin biz buni avtomatik ulanishimiz kerak. Shopping cartni update qilishimiz kerak. Okay? Endi uning uchun nimalardan foydalanamiz? Keling, mana shularga gaplashib ketamiz. Demak, mana shu yerda o'zida hozir. Demak, biz bu yerga HTML va CSS dan foydalanib mana shu interfaysni quramiz. Bu interface, ya'ni interface. We build interface. We build interface by using these technologies and languages. To'g'rimi? Bu bunga ketdi. Ikkinchisi. So what we do? Every time when I push this plus button, what I want to do is I want to fire up a jQuery Ajax. Okay, so what we're going to need is we will need to connect to the backend. Let's say via jQuery Ajax, yoki or post method. Post anaqa bilan, okay? Protokol bilan. Post anaqa formadagi metod emas, post protocol. Va undan keyin nima qilamiz? Then we're going to be using a session. So PHP ni session bor. Bu degani o'sha bizda mahsulotlarimizni har qo'shganimizda o'shani saqlab qoladi sessionda. Чтобы keyin saytingizni refresh qilganingizda yo'qolib qolmaydi. Hozirgina men mana bu kompyuterni qo'shgan edim, yo'qolib qolibdi-yu degan nima bo'lmasligi kerak. Tushunyapsizmi? Shuning uchun biz sessionlardan foydalanamiz. So PHP session. Endi har bitta nima qilganimizda, so what we're going to do is we're going to be using the SQL. Ya'ni bu yerda structured query language. Mana shu maqsadimiz. Okay? Undan so'ng agar vaqtimiz chegaralanmagan bo'lsa, agar qolgan bo'lsa, biz we can learn how to do the checkout. Bo'lmasa buni keyingi darsimizga ham qoldirishimiz mumkin. Checkout process. Eng alamlisi bizni cover qiladigan narsalar mana shular. Savollar bormi shu paytgacha hozir? Tushunmagan yoki birinchi marta eshitgan texnologiyalaringiz yo terminallar bormi bu yerda? Ya men bu jQuery'ga ulaymiz deyapsiz-da, shuni. Qanday ulanadi? jQuery'ga ulaymiz deganimiz, siz bitta sahifada turib, uni post qilmasdan turib, ya'ni refresh qilmasdan turib, avtomatik asynchronous aloqa qilasiz, bazadan nima bilan, backend bilan. U siz kutmagan holda, u lajasini turaverasiz joyida. Uni siz sezmaysiz ham даже. Bitta pagedan turib, orqadan, backgrounddan prямо backendga aloqa bo'ladi va avtomatik sizni nimangizni refresh qiladi. Bitta savol bor-da, Jon aka. Yes. Hozir siz aytyapsiz post protokol.
Bu nima? Post o'z metod usul postda aytyapsizmi yo post protokol deyapsiz? Yo boshqami bu? Yo men tushungan shu metod post usulidan form orqali jo'natish. Yo, u sizlar bilgan post u formani metodi. Post va get esingizda bo'lsa? Da. Ular boshqa. Biz hozirgi biz qilayotgan bu Ajax, ya'ni JavaScript'da ichkarigi little advanced, который Ajax va HTTP request, ya'ni orqasidan ishlaydigan. Mana shu yangi narsalarni ham bugun ko'rsataman sizlarga. Buni davom etamiz. Faqat men boshlang'ichini ko'rsataman. Keyingi darslarimizda buni ko'proq ichiga ko'proq deeper kiramiz. Agar hozir buni qoplaymiz desak, hamma vaqtimiz shunga ketib qoladi-da. Men sizlarga uchini chiqarib, ozgina ko'rsatib ketaman qayerda ishlashni. Lekin nimamizga yozib qo'yamiz? Qiladigan ishlarimiz nimasiga, dasturchasiga va keyinchalik bu nimaga qaytib kelamiz, bu temaga. Bo'ladimi? Bu mavzuni bir yorug'roq qilsak bo'ladi. So, is that good, everybody? Hozir bir sekund. Anaqa checking qolmadilar, men bo'ldi. My educationga shu darsga kirganlaringni men bilib turay. Checking qilaylikmi, jon aka? Ha, bir ko'rsanglar yaxshi bo'lardi-da. Bo'ldi. Darsga qatnashganlaring to'g'risida aktiv anaqalar ko'rsatib turadi-da. Bo'ldi, tamam. All right. Bo'lmasa, mana shu texnologiya to'g'risida bir sekund o'ylab turinglar. Natijada biz sizlar bilan hozir bitta boshlaymiz, ketamiz dars. Telefon batareyasi o'chib qoldi. Okay, bo'lmasa bunday qilamiz. Tushiramiz pastga. Bo'ldimi? So everybody ready to go? So first thing we're going to do is let me share my screen. We'll save qilamiz. Demak, har doimgidek biz PHP store'ni ochib olamiz. Suhobjonov, nimadan bir xavrab turasiz siz? Qay nimadan Jonathan? YouTube'lardan shtob savol javoblar bo'lsa, qarab tursangiz gohida. Bo'ldi, tushunaman. Chunki hamma o'tga qarash juda noqulay bo'ladi. Bo'ldi, tushunaman. Okay. Demak, biz proyektga kelamiz. Keling, shu yerga men hozircha tutorial degan nimam bor, shu yerdan men olib turaman. Buni men yangi folder yarataman. Yangi folderga keling, shopping cart deymiz. Bo'ladimi? Shu menga odat bo'lib qolgan, risk o'sha kerak narsalarni men solib ketaman, yaratib ketaman, ya'ni papkalarni. Ops, buni batga chiqarishimiz kerak edi. Shunga odat bo'lib qolsa, menimcha sizlar ham sekin-sekin shu nimaga tushib olasizlar. Keyinchalik xudo xolasa frameworklarni o'rgatganimda bularni qilishing shart emas. O'zi avtomatik sizga o'sha struktura, ya'ni folder strukturasini yaratib beradi. Okay, so hozir bir minut mana YouTube'da kanalini shunday tashlab o'ray. Okay, bo'ldi. Endi bitga biz birinchi o'rinda har bitta papkada bilasiz, bitta index fayl bo'lishi kerak. Ya'ni bu kind of a default ochilish fayl hisoblanadi. Okay, bo'ldi. Demak, bu yerda ochildi. Endi keling, endi oddiy qilib bitta HTML yaratamiz va aytamizki, my shopping cart deylik. So'z, ikkinchi masala bu hozir linkni olib kelib, CSS, bootstrap CSS.
Yana bittasini olib kelib olamiz. Bu font awesome. This keyin birato'lasi skriptni ham olib kelib olamiz. Ya'ni bu yerga bo'ladi JS. Okay, so jQuery'miz ham bu yerdan chiqmayapti, mayli. Okay, bo'ldi. Menimcha o'zi hammasi tayyor bo'ldi. Bitta divni boshlaymiz bu yerga. Men ko'p mana bu HTML CSS ga ko'p vaqt sarflamayman, chunki bilan o'zi sizlar bilan boshqa video nimalarda nima deydi o'tganmiz. Shuning uchun uncha CSS anaqalar bo'yicha savollaringiz bo'lsa keyinchalikka qoldiramiz, okay? Yo darsdan keyin. So, let's open it up. Buni qo'yamiz bu yerga. Okay, juda soz ishlayapti, hammasi yaxshi. Keling shu dimni ichini olamizda, mana bu ichiga bitta tashlab turib container fruit qo'yamiz. Stop. Sal anaqasi orasi ochsin. Okay, juda soz. Endi davom etamiz. Bizning maqsadimiz esingizda bo'lsa, o'sha kartlarni yaratish. Keling, mana shu yerda men bitta hozir tezda database ga kiramanda o'sha produktlarning nimasini yaratib olaman. To'g'rimi? So, keling, men hozir identification nimasidan foydalanaman va menda уже bor bu yerda. Product bor, price bor, quantity bor. Shuni biz hozir truncate qilamiz. Demak, men ba'zi bir narsalarni tushuntirib o'tib ketaman, чтобы bilinglar, chunki ertaga ishga topshirganingizda intervyu jarayonida bu savollar обязательно tushadi. Shularga e'tibor berib keting. Farqiga borishingiz shart. Agar siz oddiy shu savollarga javob bera olmasangiz, sizni bir seriozniy kandidat deb qabul qilmasligi mumkin. Kelishib olaylik-da. Demak, tablelarni delete qilish bor va truncate qilish bor. Delete bilan truncate ikkalasi asosiy maqsadi bir xil, lekin ularni natijalari, ya'ni to есть natijasi bir xil, uning jarayoni har xil. Ya'ni agar masalan hozir mana shu produktni mana o'chirib, mana hozir delete qilsam, bu hamma o'sha turgan informatsiyalarini o'chiradi, lekin e'tibor bergan bo'lsangiz, oxirgi ID'si bu 6 bilan tugayapti. Mana e'tibor bering. 6 bilan tugayapti. Mana hozir buni o'chirsam, endi qarang, mana hozir yangi kirgizsam 7 bilan boshlanib ketyapti. Ya'ni delete'da ID'lari o'chirilmaydi. O'sha indeksi bor, o'sha nimasi postoyanno qolaveradi. Faqat uni kontentini o'chiradi xolos. Endi xotirada turar ekanda. ID'larmi? Xotirasida saqlanib qolar ekan delete qilsa. Da, 7 o'sha nima ID'si qoladi, ID'si. Boshqasi hamma qolgandan U qayerda qoladi, jon aka? U misol uchun erta uni nima восстановить qilish mumkinmi? Nima uchun qoladi u ID xotirada sababi? Sababi chunki biz delete qilganingizda siz aytmayapsizda, menga faqat kontentni o'chirgin deyapsiz. Tushunamizmi? Chunki masalan deylik, millionta bo'lsa, siz uni orasidan o'chirib ketasiz. Mingtasini o'chirishingiz mumkin yoki 10 tasini o'chirishingiz mumkin yo bittani. Siz bitta ikkitani o'chiraman deb turib, polni nimada yangidan boshlamaysiz-ku har gal. Biz logichni olganda. Masalan, ID-ni maqsadi sizda nechta informatsiya, ya'ni nechta mana row, qatorlarni hisoblab ketadi, nechta borligini. Tushunyapsizmi? Oxirgisini ham agar siz ID'sini ham o'chirmoqchi bo'lsangiz, ya'ni zanovo boshlamoqchi bo'lsangiz, shuning uchun buni truncate degan narsani chiqarib qo'ygan. Truncate. Ya'ni create qilingandan keyin o'rtada u o'chib yana boshqa create qilindim, farqi yo'q. Qilinganda qaysi ID nomer berilsa, u oxirigacha turadi agar delete dan foydalanilsa. Shunaqami? Agar delete dan foydalansa, masalan sizda 5-qatordagi mahsulotni o'chirib tashlasangiz, siz yangi yozsangiz 5-qatorga hech narsa tushmaydi. 6-dan boshlanib ketadi. 6-dan boshlanib ketadi. 6-7 bo'lib ketadi. Agar siz 5 ga qo'shib bilasiz, 5 bo'mbo'sh. Bu 5 ta o'rnida hech narsa yo'q bo'lsa, siz
unda aytishingiz kerak insert into id 5 desangiz, keyin o'sha 5 ni ichiga qo'shadi. Okay? Mana qarang. Mana bu table'ni strukturasi. Ya'ni har bitta baza danlikka kirib haydimi, SQL Pro'mi, qaysi biriga kirishingizdan qat'iy nazar kirsangiz, ichida SQL Pro'ni yo nimani table infosi bor. Table infosi yoki siz uni Linuxda ham kuzatsangiz bo'ladi bu narsani. Masalan deylik, mana agar siz disk deb turib, to'g'rimi? Product desangiz, mana sizga o'sha table strukturasini ko'rsatib beradi. ID, PID degan narsalar bor, mana ko'ryapsizmi? Xuddi shu narsani mana hozir sizga ko'rsataman mana shularni. Mana keling endi. Birinchidan har bitta database, ya'ni MySQLni engine bor. Engine, ya'ni enginelardan eng ko'p ishlatiladigan enginelar bu InnoDB va bu yerda yana bor MyISAM. Eng kattalari bor. Lekin bularni hammasini bilsangiz, hatto ichidan bir detalni bilishingiz shart emas, lekin uni nima deydi, hatto o'shani ma'nolarini yoki razницаni bilib olsangiz, menimcha o'zi yetarli. Demak, InnoDB bor, MyISAM bor. Mana ikkovlaridan bittasini agar tasdiqlaydigan bo'lsangiz, InnoDB bu ko'proq productionlarda ishlaydi, MyISAM bu ko'proq something test, ya'ni hybrid. MyISAMni bilan InnoDBni bitta razницasi, asosiy razницаларdan biri hozir o'chirib qo'yay. Bu ko'proq bitta roni, ya'ni nima deydi, qatorni bitta yoki ikkita odam bitta vaqtda nima deydi, access qilib, uni almashtirish, ya'ni update qilish yoki delete qilish. O'shanga ruxsat bermaydi. Masalan, keling 5-qatorda olaylik. 5-qatorda sizda qanaqadir bir adres bor. Falonchining adresi bor. Masalan, Shuhrat bilan deylik, mana Shuhrat. Ikkalasi ham bir paytda va bir nimada o'sha nimaga qatorga almashtirmoqchi. Endi qarang. InnoDB bilan MyISAM, masalan, InnoDB ruxsat berishi mumkin, lekin MyISAM unga ruxsat bermaydi. Aytadiki, lock, ya'ni o'sha rowni lock qilib qo'yadi. Kim birinchi kirgan bo'lsa, o'shani lock qiladi. Bu shunga o'xshagan razницалari bor. Buni keyinchalik Xudo xolasa qilib men sizga razницасini ko'rsataman, tablitsa qilib. Hozircha bu bizning nimamizga kirmaydi. Demak, eng g'alamizni tushunsangiz, eslab qoling, InnoDB buni so'rab qoladi. What type of a database, ya'ni database MySQL engine you are familiar with? degan savol bo'ladi. Yoki do you know anything about InnoDB? Do you know anything about this database engine? Deganingizda siz aytasizki, yes, I'm familiar with two major database engines. One is InnoDB, and then the second one is MyISAM, and then you can say CSV, yoki archive, mana black hole, memory, ko'ryapsizmi? Balki to'g'ri. Eng g'alamisi InnoDB, MyISAM. Bo'ldi. Keyingisi, we're going to talk about the encoding, UTF, and then collation. Bular bu juda ham important. UTF o'zi nima? UTF bu sizni har xil tilda yozayotgan nimangizni universal anaqaga aylantirib beradi. Okay? Keling, mana shu UTF ni men sizga definition topib beraman. UTF deylik. Ana Unicode Transformation Format, ya'ni o'sha dunyodagi har xil tillarni, dunyodagi har xil formatlarni bitta qilib siz nimangizga tushuntiradigan darajada format qilib beradi. Ya'ni standart formaga format bo'yicha Exactly. Mana bu American Code Association'lari bor, o'shalarni mana plain English, ya'ni but can also contain any Unicode characters. Mana sizlar ko'ryapsizmi? 8 means it uses the 8 blocks. 8 blocks. Bu 8 blocks keyinchalik 8 blocksdan 16 blocks, 32, 64 va hokazo nasib qilsa yetib boramiz o'sha kunlarga. Hozircha 8 ta turibdi va qo'shilib ketaveradi. Ko'ryapsizmi? Mana shu narsa. Bu degani mabodo birortasi gruzinchalab yo ruschalab yoki kirillchalab yo xitoychalab yozsa, bizning database'imiz buni qabul qilaveradi. Buni o'sha nimani universal nimaga nima deydi, convert qila oladi. Okay, let's see what's going on here. Good job.
Yeah, okay, thank you. Keyingisi, agar ko'rgan bo'lsangiz, mana table'ni qachon yaratilgani, update bo'lgani, uni size hammasi yozilgan bo'ladi. Keyin mana o'tayotgan narsam bu, ya'ni auto increment, ya'ni 7 da turibdi, e'tibor bergan bo'lsangiz. 7 da. Siz uni kirib, masalan, reset qilishingiz mumkin yoki qaysi bir nimaga reset qilishingiz mumkin. Keling, mana shuni men hozir 1000 ga reset qiladigan bo'lsam, endi kiraman, qarang, 7 mi? Endi hozir yangi bir airdrop qilsam, e'tibor bering. 1000-chi qator bo'ladi. Ko'rdingizmi? 1000-chi qator. Nima dedim men? Bu yerga kirdimda o'sha nimani reset qildim. Ya'ni o'sha sanab. Eslaysizmi? Counter qilganmiz. For qilganimizda ayimiz bormi? Count. Yes. Xuddi shu narsa mana shu yerda ishlatilyapti. Forga o'xshagan narsa bu, database. Har bitta chaqpalak aylanganda o'sha I++, mana shu narsa shu yerda bo'lyapti. Ayni xohlagan nimaga alashtirishingiz mumkin. Bu bo'ldi. Ikkinchisi, truncate degan narsa bor. Siz you can do like this. Masalan, hozir produktni o'chirmoqchi bo'lsangiz, mana shuni kirasizda aytasizki delete deysizda aniqlang from product. Bo'ldi. Shuni o'zi yetarli. Agar kirib qaytib kelsangiz, mana gone. Endi mabodo yangi kiritaman bo'lsangiz, ID'ni belgilamaysizda, mana qilsangiz, mana 1100. Endi keling shuni raziyasini ko'rib chiqamiz. Truncate desangiz, product deysiz. Endi qaytib kelasiz. Agar mabodo yangi kiritadigan bo'lsam, birdan boshlaydi. Setmi nima bu truncate? Da, xuddi shunga o'xshagan. You got it. Xuddi shunga o'xshagan. O'shani unset qiladi. Ya'ni o'sha ayni unset qiladi. Ya'ni boshqatdan zerodan boshlaydi. Savollar bormi? Tushundinglarmi? Ha, Jon aka bo'ldi. All right. Kohiyman so'p qopti. Dальше поехали. Endi produktimiz bor, customerimiz bor. Bo'ldi. Produktimizdan endi keling shu bitta ikkita nima kirgizib olaylik. MacBook Pro deymiz. Buni narxini $2000. Arzonroq qilayman, bo'ldi, mana $1000. Arzon bo'lsin, Bo'ldi, $1000. Bunaqadan 5 ta bor ekan. 5 ta qopdi nima skladimizda. Ikkinchisini ochamiz. Samsung'da Galaxy'sini S20 5G qopdi endi. Bu hozir 1500. 1550 deylik. Tangasini qilib qo'yamiz. Bunaqadan hozir 10 ta qopdi. Keling endi iPhone'ni qolib ketmasin endi iPhone'imiz. To'g'rimi? iPhone'chilar xafa bo'lib qolmaylar. iPhone'da nechisi bor? 11 Max mi? Nima edi? Kimda bor? Max Pro mi? Max Pro. 11 lekin. Da, Jon. Okay. Bu narxi necha bu hozir? 1200 mi? 1200. Okay. Shu atrofda ekan. Bunaqadan keling endi ikkita qop. Hamma tala-tala qilib o'tdi endi iPhone'da. Yana bir 3 ta 4 ta kizib qo'yaylik. Yana kim bor? Hozir nima moda bo'lgan? Nokia ham yaxshi ketyapti o'zi. Okay, Nokia bo'lsa, Nokia nimasi? Последний modelmi? Okay. Nokiaga boring $800 qo'yamiz. Chunki talab juda kuchli emas ekanda endi. Bunaqadan bir 100 ta bor ekan. Nokia juda pastga urmoqchi emasman. Nokia ishlaydiganlarga uzr, agar mabodo. Xafagarchilik bo'lmasin. Yana bitta narsa kirib qo'yaylik, 5 ta bo'ladi keyin. Qani bitta texnologiyani aytib olaylik, qizlar ham qatnashinglar, davay. Nima deymiz? Texnologiya bo'yicha. Naushnik, headphones. Headphones, okay, headphones. Beats. Deylik, bunga Beats bilan yoziladi? Da. Dr. Dre'niki bu? Bu iPhone'niki, endi iPhone sotib bo'lganda nimasini, brendini. Lekin o'sha Dr. Dre nimasini, to'g'rimi? Da. Okay, bu nechi pul? $300. Okay. $300 bo'lsa, bundan 10 ta qolgan. Bo'ldi, всё. Produktlarimiz tayyor. Keling endi hozir bu yerga tezda database qilamiz. Natijada qilamiz. Chunki men bazadan men backendga kelaman. PHP yarataman, aytamanki bu yerda product. Ana bu yerda mana hozir men bemalol ularni ketaman. Ketdik deb. Demak, require deymiz.
mana database'imda shu nimani olib kelib olsam, ikkitanda juda mos qiynalib ketaman bu yerda. Keling shu shopping kartni o'zini database bo'lsin. Hali nima dedik? Keyin birga kelamizda biz aytamizki database desak, biz avtomatik chiqarib beradi. Bo'ldi, tayyor. Endi garantiya bor ishlaydi. Bu yerda men hozir birato'lasi klassni yaratib ketaman. Bunga aytamanki product deymiz. Kстати, men namespace yaratib ketay. Namespace shopping cart. Endi bu yerga biz demak protect deymiz. Database yaratamiz. Public yaratamiz, function deymiz. Bilamiz buni construct nima qilishini, to'g'rimi? Hammalaringiz o'zi tushunib qoldinglar. Nima degani? Protect construct degani. Men o'zimcha o'yladimki sizlar bilasizlar. Endi bu yerga database'ni biz qaysiga ulanyapmiz? Qarang. Agar siz My Education ulamoqchi bo'lsangiz, siz mana bu yerda My Education yozishingiz kerak. Bo'lmasa, bermasangiz avtomatik DBQ ga ulanib ketadi. Kelishdikmi? Bo'ldi. Bunga endi biz hozir o'sha nimani olib kelib olamiz. Function deymiz. Bu yerda list product deymiz, bo'ladimi? Return deymiz yoki birinchi o'rinda SQLni yaratib olamiz, yozib. Keling, bu yerga yozishdan oldin men avvalambor bu yerga kelaman. Bu yerga yozib ketaman. Demak, select deymiz. Product. Endi qarangda, men uni productsda yozishda bitta narsaga e'tibor berib ketaman. Where deyman. Quantity, ya'ni quantitysi 0 dan balandlar. Chunki erta bo'sh bo'lsa, men xohlamayman. Masalan, deylik, MacBookdan tugagan bo'lsa, men MacBookni ko'rsatishni xohlamayman. Faqat 0 dan tepasi bo'lishi kerak. Tushundingizmi? O'shaning uchun menga avtoga o'tib ketadi ekanda. Nima qiladi? Avtoga o'tayotganda o'zi 0 qo'ydingiz-ku. Da. 0 bo'lsa o'zi ko'rsatmayganda avto deganda. Exactly. Shu buni olamanda, copy qilaman, SQL PHP'ga tashlab olaman. Bum. Ko'rdingizmi? O'zi avtomatik ranglarni ham o'zgartirib beryapti. Qaysi SQLni komandasi va qaysisini tablingizni, kolumnlaringizni nomi. Bo'ldi? Juda soz. Endi buni biz aytamizki return deymiz. This, ya'ni this object bilamiz va uning ichida SQL degan nimasi bor. Mana shu yerga men SQLni tashlab olaman. Bo'ldi. So, tayyor. Bizning klasslarimiz ham tayyor, hamma yoqimiz tayyor. Endi bu yerga kelamiz, aytamizki keling object deymiz. New endi qarang, yana bitta ikkita narsalarni aytib o'tish mumkin. Agar xohlasangiz siz bu yerda static ishlatishingiz mumkin. Keling, uni hozir complicate qilmaymizda. Bizga asosan shopping cartni nimasi kerak bo'ladi? Shopping cart, new shopping cart. To is product ketamiz. Mana hayron bo'ldim, nima bo'layotgandim. Menimcha bo'ldi shekilli. Bo'ldi. Keling, endi biz hozir bunga product deymiz. Teng deymiz, objectni shunday chaqiramiz va uning ichida list product bor. I'm done. Buni bekitaman. Endi chiqib ketaman. Nimaga bizning database'imiz ozgina oqsoqlayapti? Bu nimaga? Buni tepaga qo'yishimiz kerak. O'shani problemimiz. Bo'ldi. Oralarni bekitamiz. Ko'ramiz, hammasi yaxshi, yaxshi. Endi bu yerga kelamizda bu yerdan turib mana hozir include once qilamiz. Bu yerga aytamizki nima deb yozganmiz? Backend /product. Product bo'ldimi? Endi qarang, men hozir misol qilib bir ikkita tekshirib olaman, ishlayaptimi, ishlamayotganligini. Demak, bu yerga biz aytamizki echo deymiz, create deymiz. Wardan keling shu productlarimizni yaratib olamiz. Products. Chiqdi. Yep, bizning nimalarimiz chiqdi mana. Anaqalarimiz, nima deydi? Informatsiyalarimiz, bizga kerak informatsiya. Endi agar iloji bo'lsa biz shu produktimizga kirsakda keling birato'lasi image degan, ya'ni icon yoki image degan nimani ham kiritib olsak.
Chunki ularning rasmi ham bizga kerak bo'ladi. Grid mana shu yerlarga qo'yib olamiz. Endi keling menga yordam bersangizda mana shu yerda rasmlarni ham topsak. Demak bizda maqsadimiz MacBook Pro'ga bitta, Samsungga va har bittasiga bitta rasm topsak. Demak bunga kiramiz. MacBook Pro deymiz. To'g'rimi? Image'ini bosamiz. 13-likmi, 15-likmi? Yes. Keyin buni olamiz. Colorga transplant deymiz. Transparent size'ga boramizda bizga katta kerak emas. Bizga medium ham bo'laveradi. Juda soz. Endi qarang, bittasini shuni tanlaymiz. Mana farqi yo'q. Bumi, it doesn't matter. Let's pick one. This is fine. Buni olamiz, copy image address qilamiz. Hozircha database'ga kiramiz. Mana bu image'ga. Bilasizmi shuni? Iloji bo'lsa image'ni oxiriga qo'ysak. Chunki uzayib ketadi-da bu. Okay. Bu degani Microsoft SQL said that you don't have okay. Menda ham shunaqa problema chiqadi-da. Jon aka, bir rasm yo bir nima qilsam, nima o'sha hozirgi o'xshagan muammo? Потому что bitta siz type-ni yozib bersangiz integer degansiz. Bu yerga men string tiqyapman. Ko'rdingizmi? So siz aytasizki varchar deysizda bu yerga uzunligini 255 deb belgilab qo'yadi. Hatto 255. Mana endi kelib turib MacBook'ga buni tashlasangiz bu qoladi joyida. Buni olamiz. Bunga tushiramiz. Mana bunisini izlaymiz endi. Juda soz. Bunga esa keling O'z telefoningizda. Bola o'zim son vaqtmasa ham bo'lmaydi-da. Keling mana shuni olamiz, copy image address qilamiz. Bunga kelamizda, bunga tashlab olamiz. Ko'rdingizmi? Ko'p vaqt ketmaydi. Tap ketaverasiz. Qanish endi bilsangiz. Nima qilish, to'g'rimi? iPhone'chilar bormi? Shu yerda. Oh yeah. Hop, yaxshi rasm bo'lsa ekan, yaxshi rasm qo'yaylik. Mana o'zi birinchisi turibdi-ku. Mana o'shada. Rasm basta bu bizni aldagan. Anaqa chiqarib yuboradi. Ana shuni olaylik, copy image address qilamiz. Okay. Keyingisi Nokia'chilar jimjit. Nokia'ni 10 Max'mi? 7 nechta oxirgisi. Bu menda ham bor bu ham. Buni ham olganman. Copy image address bu ham bor. Nokia hali ham bormi? Oh yeah. Nokia bor. Endi headphones'ni olamiz. Buni ham qo'shib olamiz. Ko'rdingizmi? Siz ishlash jarayoniga e'tibor berib ketavering. Sekin mana hech qanaqa magic narsa yo'q. Men sekin ko'ryapsiz, ishlab ketyapman. Sizlar ham sizlarga proyekt berganimda xuddi shu usulda ishlab uyda o'tirib o'rgansalaring bo'laveradi. Bo'ladimi shunday? Mana bo'ldi, bizda image'lar tayyor. Xudo xolasa. Endi nima qilamiz? Endi bu yerga kelamiz. Fordan foydalanamiz. Fordan kelishiga. Men avvalambor PHP dan foydalanishdan oldin men shablon, ya'ni template'ni qurib olaman. Qanday quraman? CSS'ni ochamiz. Men hozir CSS yozib turaman, xafa bo'lmasanglar. Shopping cart ID'miz bor. To'g'rimi? Shopping cartga pound sign deymizda bizga bunga width berib turib, xohlasangiz buni 80% ga uramiz. Bu 80% ga urishim uchun men avvalambor mana bu tekstni ishlab olishim kerak. Demak, margin deymiz 0, padding deymiz 0. Bu yerda aytamizki HTML, body, width deymiz 100%, height deymiz 100%. Keyin bo'ldi. Keyin bu yerga aytamizki box size'ini biz ochamiz. Bo'ldi, darsga davom etamiz. Height'ini olamiz 80% deymiz. Eğer 80% olmasa gelemem. Qirqta turaylik hozircha. Keyin buni background'ini smoke body'ga kelamiz. Background'ini qanaqadir cho'mli rang bo'lib qolsin. Oldu. Ben shopping cart'ımda margin'ını 100 pixel aldım.
Okay, hozircha shu bo'la qolsin. Men juda ko'p nima sarflagim kelmayapti vaqtimni dizaynga. Demak, bunga bitta background berib yuborsak bo'ldi. Nimaga background ishlamadi? Shopping cart. Shopping cart, qani? Okay. Bu yerda ishlardi. Heightimizni, nimamizni 400 piksel olib turaylik. Okay. Shu yerga biz o'sha nimalarimizni, produktlarimizni bilan qo'yib ketamiz. Bo'ldiga. So, demak, bu yerga biz ya'ni div yaratamiz. Xohlasangiz class berasiz. Row degan narsa bor. You can create one. Natijada row'imizga ozgina dizayn berib ketaylik. Row. Keyin nima deymiz bu yerga row'ning ichiga row deymizda background color'ni kamroq qo'ymizmi? Turib tursin background color hozir bizga nega yetishadi. Margin deymizda bottom deymiz 10 pikseldan. Border deymiz 1 pixel solid. Like deb turaylik. So endi menimcha bo'ldi. Chunki biz har bitta row qilganimizda masalan Okay, so row qildik, margin bo'ldi. So bunga kiramiz with 100%. Margin bottom 10 borderni bottomga uramiz. Okay, qarang nima bo'lyapti bu yerda. Bizning nimamiz orqaga ko'ch nima bo'lib ketgan. Nima uchun? Bir ko'rib chiqaylikchi. What is this happening? So let me take this out. Tashqariga chiqib ketgan. Nima sabab? Bitta ko'rib olaydi. Ato juda ham yaxshi bo'lmayapti. 100 bu hech qanaqa rol o'ynamayapti. Shopping kartimizda 80ligi hech qanaqa rol o'ynamayapti. Marjimiz ham o'ynamayapti. Bunga sabab rowni menimcha okay. Row deganimizning sababi bu yerda menimcha-chi ko'ryapsizmi? Row desak mana shunaqa problem bo'lyapti. Потому что bootstrapni nimasi? Keling shu row demas ekanmizda I don't want to cause any problem. Odatda o'shancha men har doim my degan so'zni ishlataman ko'proq. Chunki standart nimasi industriyani, ma'ni bootstrapni nimasi row deb ishlatganim uchun u bilan konflikt bo'lyapti-da. You guys understand? Conflict. Ya'ni siz row desangiz, row class уже bor bootstrapda, konflikt bo'lyapti-da. Keyin hey, don't touch my nima, bu mani nima? Mani standartim. Takrorlayman. Tushuntiradimmi? So, shuning uchun men odatda my yoki qanaqadir spesifik o'zimni nimamni kiritib olaman. Bo'ldi, ketdik. Demak, buni olib tashlayman. Menga kerak emas o'zi va ikkinchi nimamiz bu ikkita div yaratamiz bu yerga. To'g'rimi? Bunga biz class deymizda image deymiz. Ya'ni product image. Ya'ni aniqroq yozsangiz, bu menimcha yaxshiroq, chunki keyinchalik agar boshqa developerlar ham shu proyekt ustidan ishlasa, menimcha sizga osonroq bo'ladi. Bu shu proyekt ustidan ishlagan odamlarga ham ishingiz yaxshiroq bo'ladi, osonroq. Keyin everybody can say, oh my goodness, this is awesome. Ketdi o'rga. Mana ko'rinyapti. All right, bo'ldi. Всё, поехали дальше. Okay, bu product image'imizga hozircha biz bitta любой image qo'yib yasab olamiz, keyin nimasini almashtirib ketaveramiz. Bu yerda hozir bu yerda image olib turaydi. Copy image adres qilamiz. Men bu yerga tashlayman. Xohlasangiz class berishingiz mumkin, xohlasangiz shu joyda turaveradi. Ikkinchisidan biz yana bitta div ochamiz. Bu yerga aytamizki product detail deymiz, to'g'rimi? Details deymiz.
Bu yerda esa o'sha bizni aytgan narsalar turadi. Masalan, informatsiyalar. Shu hozircha turasin. So product image kiramizda keling product image'imizda mashdan yozib ketaveramiz. Product image width bo'la qolsin 200 pixel height kerak emas. Va bu yerda what we're going to do marginga right qilamiz 1 pixel bo'ldi. Endi product imageni copy qilamiz. İçidagi image'ni biz aytamizki width 100%. Bu menimcha hozir rasmimiz tushishi kerak. Okay, so endi buni rasmimizda ham ozgina aniq qilsak bo'ladi. Bu menga nimasi yo'q. Okay. Jon aka shuni table ishlatsak bo'lmaydimi? Table ishlatsak ham osonroq bo'larmidi deymanda, bitta kontrol qilish ham boshqa ham. It doesn't matter. If you guys want to, if you want me to use the table, that's fine. You want me to use the table? Yaxshi bo'lardim deymanda, osonroq nisbatan bundan. Okay, let's use the table then. That's what you want. Let's go do that. Unda nima qilamiz? Table ishlatadigan bo'lsak, table deymiz. Buni qilamiz. Tr deymiz. So bizga kerak bo'ladigan narsalardan bu demak TD, birinchisi bu ID bo'ladi, to'g'rimi? Ikkinchisi productni nomi. Keling, birinchi productni image bo'lsin. Product nomi va product price, va quantity. Va uni action, ya'ni nima qilasiz? Qo'shishganmi yoki bo'lishni nima qilishganmi? Udalить qilishganmi, to'g'rimi? Bo'ldi. Keling, table'ni ham border qo'yamiz. Mana shunday hozir ikkita uchta qilamiz. Shu bilan xudo xolasa o'ylaymanki ishlaydi. Okay, so image deymiz. Bo'ldi. Bu yerga hozir shu rasmni tashlab olamiz. Okay. Endi hozir nimamizni hali kontrol qilganimiz yo'q, image'imizni. Uni hozir qaysi bir kichikroq bir nimaga keltiramiz. Okay, mana ko'rdingiz. Keling shu table'ni ham bitta class berib olsak, my table deymizda, bu yerga kelib turib, .my table, img, all img'lar hammasi boring 150 pixel bo'la qolsin. All right. Excuse me. Endi bizga mana bu kerak emas, my row. Biz bundan o'zi kelishdik, table bilan qilishga, to'g'rimi? My row kerak emas. Bu o'zi bizga kerak emas. Chunki bizga anaqa kerak emas. Okay. Bo'ldi, everything is fine. Endi mana shuni hozir men bitta copy qilaman. Bittaga tushiraman. Bularni kirib th ga almashtirib chiqaman. Chunki birinchi qatori har doim header bo'ladi. To'g'rimi? Image toptashimizda bo'lsa, to'g'rimi? Image toptashimiz. Просто hozir men nimalarni bilib olaman. Demak, buni image o'rniga bizga image deb yoziladi. Bu tushunib olam. Berganiga bitta informatsiyalar no'xtaydi. Okay. Nisbatan chiroyli bo'ldi. Okay, so biz buni hozir bu yerga biz heightga berganmidik. Mana shuni olamizda auto deb qo'yamiz. Autoga berganimizda o'zi avtomatik to'lib ketaveradi biz. Bo'ldi, tushunarli. Keyin shu tepasiga bitta ish qilib qo'yamiz. Mana shuni. Bilmayman, header beramizmi, ikki beramizmi? Welcome to my e-commerce, like online shop. Okay, so that can be anything. You guys can put. Okay, it's available. Oh, Texalign Center. Yeah, man, typical points. So, undan tepasi, man tepasi. Topdan tepasi. Mana shunda keyin hozir ularga to'lab olamiz. Buni menimcha xohlasangiz buni jip qilganingiz yaxshiroq bo'ladi. Sizda ko'proq unaqa bo'ladi. My title.
Okay. So width themes is the same height and same everything, just like this guy. Color themes, white themes. Border. Text align center. Yep. Font size qilamiz. Keling shuni 250% ga ko'paytirib olamiz. Keyin font family kelamizda. Keyin American typewriter. Text align center. Keyin nima qilsak, menimcha o'rtaga tushadi. Okay. Keyin mana orasida e'tibor bergan bo'lsangiz, 100% avro qo'yib qo'yganman, shuni olamanda 1% qoldiraman. Okay. So bu ham menga hozir to'g'risi 100% anaqa bo'lmadi. Men bir tekshirib olaman. Background color beramanda. Nima uchun bu yarimi u yerda, yarimi bu yerda qoldi. Okay, demak bu yerda avro qo'ymaganman marginga. Demak, margin deysiz. Bu yerga aytasizki, avro. Mana shunda bu bilan teng bo'ladi. Va mana backgroundni xohlasangiz olib tashlashingiz mumkin yoki bir qanaqadir rangni ochig'ini bersangiz ham bo'ladi. Okay, darsga o'tamiz. Bo'ldi, welcome to my online shop bo'ldi. Endi keling biz birato'lasi mana siklimizni olib kirishimiz mumkin bu yerga. Qanday qilib? Demak, bunday qilasiz. Bu yerga aytasizki for each deysiz. Esingizda bo'lsa biz bu yerga product deb chaqirgan edik. As deysiz, buni O'shaning ichiga SQL yoziladi, ha bu? yo'q, SQLni biz yozib bo'lganmiz. Yo'q, yozildi. Men bu hozir yozayotganingiz. Bu SQL emas. Bu просто PHP'ni For each. array noqilib. Bo'yicha shunaqa yoziladi, Ben hozir уже biz SQL bilan tugadi bo'ldi ishimizda. SQL uni informatsiyani olib, buni array sifatida saqlab berdi. PHP'ni for each'ini bu yoqqa yozsak ham bo'ladi. O'zi shu yozamizda. Chunki database ga. Savolingiz shunday qoldi. Bu page-ga mana products PHP'ga, PHP'ni o'ziga. For each'ni qayerga yozdik? PHP'ni o'ziga demoqchiman-da. Bu index PHP, products PHP'ga demoqchiman-da. Mana bu ikkinchi ochilgan fayl bor-ku, product. O'shaga demoqchilar. Yozsak osonroq bo'ladi demoqchisiz, to'g'rimi? Yo'q, bu yoqqa yozasiz, trni ichiga tiqish kerak-ku, indeksda yozamiz-da. Juda ham to'g'ri. O'tdi shunaqa. Bu bizning maqsadimiz olingan informatsiya, ya'ni rekordlarni aylantirish, sharpalak qilib. Bu faqat tr bilan bo'ladi. O'shaning uchun men trga aytyapmanki, tr necha marta rekord kelgan bo'lsa shuncha aylanmasin. Tushundingizmi? Mana hozir kelamanda And for each bo'ladi yerda. Endi aytamanki and if, to is and for each. Mana bu yerga to'xtadimi? Endi agar mana bu yerga kelsamda id ni tiqamiz. Product. Bu yerga id-sini berib ketaman. id. Ko'rdingizmi? Va bu yerga mana shuni copy qilamiz. Mana endi ketaveradi. Mana buni olamiz. Bu bo'ladi, image bo'ladi. Buni olamiz. Product shuni ko'rib olamiz, aytilibdi product name deb qo'ydik. Product name. Bo'ladi, nima bo'ladi? Price bo'ladi. Price bo'ladi. Bu bo'ladi, nima bo'ladi? Quantity bo'ladi. Quality bo'ladi. QTY bo'ladi. Bu yerda keyin gaplashamiz. Nima qilishni hozircha bo'ldi. Tayyormisizlar? Buni kelamiz. Bum. Action'ni qilmadi-ku, menimcha action'ni. Hozir qilamiz-da. Demak, bu yerda ozgina bizda anaqa bo'lib qoldi, tekshiramiz hozir. Nima uchun? Quantity'da mablag' bo'lib qoldi, garchi. Bu yerda ortiqcha problema bor. Bu yerda Hammasida bor problema, ana shunday ham bor. Yo'q. Qayerdadir bunday ishlarni qilib ketganmiz qayerda. Endi bu bekilish kerak, mana bu bo'lishi kerak. Qancha bo'ldi? Tekshiramiz. Yana bitta bor, ошибка bu yoqda. 33-qatorda PHP yopilgandan keyin yana bitta anaqa image kimi yo'q.
To'g'ri. Bo'ldi, to'g'ri ekan, image. Okay, yo imagedan problem bo'lmayapti. Price mana bu bo'laydi. Price, quantity. Ko'ramiz. Demak, pricelarda yaxshi, mana productni quantity'sida problema bor. Nimaga desangiz, biz bu yerda quantity deb yozganmiz. Quantity deb yozganmiz va kelib turib hozir ko'rsak, bizda уже ana 6 ta, 7 ta, 8 ta, 9 ta qoldi. To'g'rimi? To'g'ri bo'ldi. Bo'ldi. Endi qarang, imagelarimiz ham yaxshi, anaqalarimiz ham yaxshi. Endi buni kelamizda bitta ozgina CSS dan ishlab beraman bo'ldi shu bilan keyin. Bizga просто tr deymiz. End ekrandimizda even deb turib background color. bunga shall kirib bitta ozgina ishlab beraman. Bo'ldi. Sal anaqa bo'ldi-da, ishlov berdik. Keyin undan tashqari biz xuddi shu narsani tr qilamizda, power qilib yoki td qilsangiz ham bo'ladi. Tr qilamiz. Background color deymizda. Buni olib turib cursor pointer. Mana New Yorkni udalet qilib ko'p nimalar o'zgartirmasak, bu ishda og'ir ketyapti. Okay. Bo'ldi. Bunisi tayyor. Endi mana actionga hozir forma yasaymiz. Mana shunda endi Ajax bilan jQuery'ni nimasi bizga qo'l keladi, okay? Endi undan oldin keling mana shu yerga tepasiga bitta to'liq qilib shopping cart nimasini yasab olamiz. Haligi shopping cart bo'ladi, kichkina korzinka va uni ichida nechta sonda nimasini qo'shib ketganimizni ham hisoblab ketamiz. Ma'qulmi? So. Okay. Endi bunday qilamiz. Maytasini tepasiga ozgina ishlov berib olamiz, 10 piksel qilib. Surmasak bo'ladi, ko'proq ham sursak bo'laverar ekan menimcha. 50 qo'shib qo'yaylikchi hozircha. Okay. Hozir surdim. Mana buni tepasiga men shopping cart qo'shishim kerak. Unga nima deyman? Qarang. Ikkalamizda aytamizki div bu yerga keyin aytishim mumkin. ID deymiz. Check out. To'g'rimi? Check out basket deymanmi, nima deyman? Display deysizmi, whatever you want to call this, okay? Hozir aytib qo'yay. Keyin bu yerga aytamizki, mana bu ichida hozir nima qilmayman? Birinchi qo'lay. Demak, bunga position beramizda, bilasizmi nima qilamiz? Bunga positionga absolute berib yuboramiz. Left deymizda, keling 70% dan boshlab turamiz. Top deymiz, 1 pixel. Width deymiz, 100 pixel. Background color beramiz, red. Let's try that. All right, manimcha buni o'zgartiraman. Keling shuni right deymiz. Right deymizda, manimcha bu qanaqa o'zgarish bo'ladi hozir. Enter. Mayli, tursin. Faqat topini o'zgartiramiz ozgina. Topiga keling, shu 20. Bo'lsin. Bo'ldi. Bu degani biz qayerga borishimizga qat'iy nazar shu yerda har doim turadi. Okay? Endi nima qilaman? Bu yerga bizda awesome degan nima bor? O'shandan foydalanamiz. Bu yerga biz I deymiz. Bu yerga class deymiz. Class FA shopping cart. Va bu yerga bunday qilamizda nechta qolganligini solib qo'yamiz. Masalan, buni o'zgartiramiz. Okay, va natijada buni qizilni olib tashlaymiz. Shu bilan menimcha yaxshi bo'ladi. Adding qilamiz. Ozgina keling 10 pixel. Olib turamiz.
Okay. Bu seçkin qora bo'lib qoldi. Keling uni ozgina o'zgartiramiz. Bunga aytamizki color deymiz, white deymiz, yo bunday rang beramiz. Ichidagi razmerimiz, size deymizda 150% ga, ya'ni ko'tarib olamiz. Wow. Katta ketdi. Uning uchun biz width'imizni ozgina ko'paytiramiz, ya'ni position absolute width 200 piksel. Okay. Sekin chiqyapti, to'g'rimi? Endi bu masalani yana qaytib kelamiz. Bu yerga просто hozir vaqtinchaga join'ni qo'yib ketyapman. Natijada biz mana bu yerda plus deganda mana bu ham o'zgarish kerak. Orqa tomon ham o'zgarish kerak. Hamma tomonga o'zgarish kerak. Bo'ladimi? Значит, Jon aka nima SQLga bitta ID berish kerak, ha? Чтобы ana o'sha nima berish uchun, o'zgarish uchun. SQLga ID berish kerak. Nima deganingiz bu? Shopping cart basket dedi. Men hozir savolga harakat qilyapman tushunishga. ID ni qayerga berasiz? Qaysi ID? HTML gami yoki SQLga. SQLga nimaga ID beramiz? O'zi ID bor-ku. Чтобы narsa olgan payt o'sha basketda nomeri o'zgarish uchun-da for each berasiz-da o'shangami? Uni jQuery bilan qilamiz. jQuery bilan qilamiz-da. Yo'q, u ID boshqa narsa. Nima? Sunnatbek hozir arab tilini men ko'rsataman. jQuery'da kamayib ketaveradi. Da. Qarang endi bu bo'ldi, hammasi yaxshi. So we're going to be just fine. We're going to continue, okay? Keling endi mana shu yerda bitta forma yasaymizda e'tibor bergan bo'lsangiz, mana bu oxirgisida. Keling shu yerga bitta format deymiz. Yoki bizga forma ham darli kerak emas. Biz aytamizki input deymiz yoki select. Okay? Bu yerga aytamizki option deymiz. Endi men bitta ish qilib olaman hozir shu yerda. Ko'zlaring tomosha ketadi. Bo'lmasaydi. O'rdan foydalanaman-da. Keyin bu yerga buni tashlayman. Jon aka Ford'ni hozir nima uchun ishlatyapsiz? Shu anaqami, boya kartka uchunmi? Hozir ko'rasiz. Hozir. Ko'ringizlar? Mana bu uchun. Bitta kod bilan siz hammasiga anaqa sanab chiqdingiz. Ko'rdingizmi? Ha, bo'ldi, tushundim. Demak, shuni 10 ni ham kirgizib olaylik. Chunki 10 ta maksimum ola olasiz-da. Mana endi ko'rdingizmi? So, itagdali, ketaveradi dальше. Keling shu yerga biz bunday qilaylikda, yana bitta option yaratamiz va valuesini bunday qilamiz, empty qilamiz va bu yerga aytamizki select quantity. Mana hozir refresh qilsangiz, select quantity, bittasini tanlashingiz kerak. Kemanki, yoki buni olib tashlab turib kerak bo'lmagan bo'lsa, kerak bo'lmas. Yoniga button yaratamiz. Bu yerga hozir yana qo'shamiz, aytamizki bu yerga type button bo'la qolsin. Keyin bu yerga aytamizki I deymiz, class deymiz, fs deymiz, f8 deymiz, add yoki shopping cart deganda bir narsani ko'rib olaylikchi. Shopping cart yoki class bormi? By mail. Class ko'raylikchi, ishlasa, xudo qolsa yaxshi bo'ladi. Okay, bu yerda qanaqadir mana bir nimani ichida bu? To'rtburchak. Ya o'zi to'rtburchagida aytganchilik. Manimchachi, buni Fontasi o'zini anaqasi. Da. Просто plastik ko'raylik hozircha. To'g'rimi? Plastik o'zi. Balkim shuni o'zi kifoyadir. Mayli. This is fine.
Correct? Ya kattaroq qilishimiz ham mumkin xohlasangiz. Sal ko'proq qilaylik. My plus to'laylik hozircha. Font size kiramizda boring 130% qilamiz. Bo'la qolsin, refresh qilamiz. Sal kattaroq bo'ldi. Okay, bo'ldi. Bu ham ketyapti. Endi maqsadimiz, okay, men MacBookdan bitta olaman yoki ikkita olaman, plus deganimizda bu shopping cartga o'ramiz, tap. Alright, dальше поехали. Значит, men birinchi maqsadda bu yerga kelaman. Bitta ikkita ishlar qilib olamiz. Demak, har bitta TD'imni, TR'imni o'zini anaqalar bo'ladi. Bosganimda. Menga asosan mana shu action. Mana shu action'ni ID'si kerak bo'ladi menga. Mana shu ichidagilar. Okay? Uning uchun nima qilaman? So demak, hamma ishlar mana shu oxirgi TD'da bo'lyapti, to'g'rimi? Mana shu oxirgi TD'da bo'lyapti. Okay, bo'lmasa, keling shunga bitta qanaqadir bitta ID'ni bersak-da, hozir men bitta ko'rib olaylik. Demak, bunga bitta name beramiz. Bu bo'ladi quantity bo'ladi. Keling shunga bitta ID beramiz. Bunga aytamizki quantity deb turib, yoniga xohlasangiz underscore berishingiz mumkin. Okay, просто yeah, that's fine. Quantity ham bo'laveradi ekan demak. ID deymizda quantity deymiz va yoniga nima qilamizda? Ya'ni biz rawni kirib ketamiz. ID, product ID ni. Mana bu ID bor. Mana shu ID ni shu yerga tashlab ketamiz. Har bittasiga. Yana shuni ko'rib kelamiz. Demak, hozir refresh qilaman. Okay. Endi mana buni olib, prima o'sha tashlaysizda, ko'rasiz bu yerda. Mana. Ko'ryapsizmi? Product ID da quantity 1, keyin boshqasiga kirsangiz, quantity 2 bo'ladi. Quantity 2 va boshqasiga borsangiz, boshqa nomerlar bo'ladi. Quantity 4, ko'ryapsizmi? Bu degani menga yordam beradi, чтобы qaysini necha tanlaganligim to'g'risida. Quantity 4, okay? Keyin esa xuddi shu ishni men bu yerga ham beraman. Ya'ni buni olaman. So keyin bu yerga button, qaysi buttonni bosganimni ham bilishim kerak. Ya'ni bu yerga aytamanki add, ID add. Ya'ni o'sha shopping cartga qo'sh degani. Bo'ldimi? Va bunga bitta class berib olamiz. Class ichiga men aytamanki my add button. Bo'ladi, my add bo'ladi. Okay. So menda bor, keling shuni ichiga bitta data beramiz. Bu dataga ID. Bu обязательно bizga kerak bo'ladi. Bu как раз bizga mana shu narsani bildiradi. Bo'ldi. Mana nima tayyor bo'ldi. Data ID mana hozir ko'rsataman qayerda ishlaydi. jQuery'ga kelamiz. Mana shu jQuery'ni yozib ketsam, keyin o'zlaring tushundinglar, nimaga obod bo'lasizlar, bo'ladimi? So, поехали дальше. Значит, function deyman. Function. Burga tushiramiz. Birinchi o'rinda men qaysini bosishim kerak? Demak, men my add ni bosganimda. So, поехали, значит, точка my add klik qilganimda function birinchi o'rinda men hello degan narsani chiqarib olaman test uchun. You clicked the my add button. Ishlashi bilan keyin boshqani ketamiz, kelamiz. Okay, so when I click, good. When I click, good. So now it's working. So what I'm going to do is I'm going to grab my my ID, then I can say this, right? Because my add beginning is the data bar, data and it's the ID bar. ID bar.
Endi qarang, men hozir aytamanki, you clicked on ID. Qaysi nimani bosganimni men bilishim kerak. Ikkinchi vazifam shu. Okay? So, dash ketamiz. Let's refresh. So when I click on this, ID1, ID2, ID3, which is good. Now, next step. And now I'm going to collect how many I selected. So I'm going to say let quantity equal to, now I can just say $sign, and then I can say £sign quantity, QTY, and then inside I will put ID. One, I'll say val. Now, and then you can just say you selected ID, quantity, demazda plus quantity. Tayyormisizlar? Let's buy it. Refresh. Okay, if I click on this, quantity 1, if I say 7, quantity 7, if I say 3, quantity 3, and so on, so on. Okay, so now I'm good. So now I collected everything I need to proceed to my next level, which is connecting to the database, to the backend, okay? So what I need for that is I'm gonna come back to the backend, and then I'll have to say, I'm gonna create a new one, or I can just copy the product right here. And right here, I'm gonna just say, let's say the backend.php report hozircha. We'll just call it backend, okay? And let's call this backend. Everything is fine, everything's fine. I'll just delete this guy for now. Next thing I wanna do is I wanna come back as a public, my parms, okay? And then here, I will just say list parm, $sign, then I can just say post. Good? Now, another thing I want to do is I would say object equal new backend. Yep. Backend. So let's go ahead and print it out. What we are getting. Object. Parms. Except when it was a kiragami, I don't think we need that. Okay, so here's what's going to happen now. But when I want to connect to backend without leaving this page. Does that make sense? And I'll show you how. You're going to come back here to my products, actually in the index. Bu yerda bizda buni olib tashlaymiz. I believe this is the dollar post. Mana shu syntaxni shuni izlab oladi. Shunda izlab olajak query mana. That's all I need. That's what I'm going to need. Post, Ajax, и так далее, and then we're going to come back here. We're going to say backend.php, and we're going to say data. So let's keep that for now. Bu yerda kelayotgan datani bu yerdan aytamizki, xohlasangiz bu yerda просто my data deb olamiz.
Bunga aytamizki, let my data deymiz. Bunga aytasizki, quantity deysiz. Bunisi JavaScriptda men kechib o'tdim. Quantity ID kechib o'tdim bu narsani, yoddan chiqarmaslik kerak. Shu yerda adashyapman, o'zi adashdim. Bu JavaScript. Yo'qolib qoldim men shu yerda. JavaScript jQuery bu. Hozir biz JavaScript jQuery'ga e'tibor bermayapmiz. Bu JavaScript jQuery. Siz JavaScript'dan deganingiz yo'q. Hali yetganimiz yo'q-da. Faqat PHP qilyapsiz xolos. So, endi qarang, bizning maqsadimiz hozir men oddiy qilib tushuntirib o'tkazaman. Bu yerda biz datalarni qabul qildik formadan. Ikkinchisi biz objektni yaratdik jQuery bilan va post degan function, ya'ni metod nimani komandani chaqiryapmiz jQuery bilan. Ya'ni bu o'sha backendga ulangan mana bu faylni chaqirganda, mana bu datalarni berganda va bizga qaytarib outputni bergan. Ya'ni o'sha backend.php dan kelayotgan javobni mana bu yerga chiqarib berasan deyapmiz. Console deymiz. .log, yana biz aytamizki output. Keling, mana hozir ishlatganini, ishlatmayotganini bir tekshiramiz. Refresh qilaman. Okay, consolega kirasiz. Mana e'tibor bering. Agar men plus bilan 3 qilib turib plus qilsam, mana menga javobi chiqyapti. Ko'ryapsizmi? ID 2, nechta sonligi va hokazo. Bu degani biz maqsadimizga erishdik degani. Bo'ldi. Endi siz buni olganingizdan keyin nima qilishingiz mumkin? Bu yerda biz sessionda nima qilamiz? Keling, men tepasiga chiqaman-da bu yerga. PHP'ni bu siz o'zi bilasiz, sessionlar bilan ishlagansiz. Ya'ni Start session. Yes, start session qilamiz. Bo'ldi, все. И natijada hozir biz mana shuni tepasiga shopping kartni yoki basket deysizmi, nima deysiz? Shopping cart deysiz. Shopping cart o'zi hozir. Bizda yo'qmi shopping cart degan verb boshqa? Yo'q. Masalan deylik, quantity deb qo'yamiz. QTY deymizda hozircha 0 deymiz. Yoki bu yerda biz dollar signni hozir 0 deb qo'yaylik. Agar if deymiz, is set dollar sign session QTY, ya'ni o'sha bizning nimamiz, so mana bu shopping cart nimamiz. Is set bo'lsa, demak bu yerda biz hozir mana bu shopping cartni buraya qo'yamiz va natijada mana bu shopping cartni olib turib bunga tenglashtirib olamiz. Bo'ldi. This is it, tayyor. Endi buni olamanda mana bu shopping cartimiz dollar sign bilan olganda uchinchi nimaga shunday qo'yamiz. Bo'ldi. Endi hozir men refresh qilsam, bu yerda 0 bo'ladi. Bo'ldi, 0 bo'ladi. Endi masalan hozir kelib backendga kelib, bu yerda ham xuddi shu ahvolni qaytaramiz. Buni copy qilaman. Buni olib turib, bu yerda menimcha bu yerda qilsak yaxshiroq bo'ladi. Okay. Dars ketamiz. So what I'm going to do is ko'p deganingizdek shu yerda men hozir sessionni nimasini ko'tarib ketaman. Keling, hozircha просто mana buni qo'yaydi. Plus ketay. Hal qo'shganimda bom anaqa bo'lib ketaveradi. Okay? Keling, endi mana ishimiz ham bityapti. Shu yerga kelganda biz console pathni qo'yatmaymizda, biz aytamizki document location deymiz va buni hozir update qilamiz. Masalan, test qilib ko'rsatyapman xolos hozircha. Ko'rdingizmi? So, keling, hozir refresh qilamiz. Agar biz kodimiz orqadan to'g'ri yozilgan bo'lsa, demak bu yerda hozir mana nomerlar o'zgarishi kerak. So, buni qilsak. Ko'ryapsizmi? O'zgaryaptimi?
So agar buni hozir refresh qilsam, joyida turaveradi. O'zgarmaydi, ko'rdingizmi? Men refresh qilyapman, kiryapman, joyida turaveradi. Bu o'zi maqsad shunaqa bo'lishi kerak. Ko'ryapsizmi? Вот. Keling, mana shu yerda hozir ozgina pauza qilamizda, ertaga men schedule ko'raman, qolganini davom ettiramiz. Chunki bu yerda bir kunlik bo'ladigan ish emas bu, orqada ko'p ishlar bo'ladi. Faqat mana hozir shu paytga kelgan nimaga bitta savol javob qo'yaylik-da. Ertaga nima qilamiz? Qarang, nima qilamiz? Ertaga mana bu orqada backenddan mana bu yerda ko'p ishlar mavjud bo'ladi endi. Qanday bo'ladi? Demak, biz bazalarni mana bu yerga biz shopping cart degan nima ochamiz. Shopping cart degan table. Bu tablega productni IDlari kiradi va u quantities kiradi. Uning ichiga o'sha price kiradi, uning ichiga biz taxlarni qo'yamiz, uning ichiga biz shipping va handlinglar kiradi. Hammasi mana shu yerda hisob-kitob qilinadi. Mana shu yerda. Hammasi. Demak, siz user sifatida sizga kerak bo'ladigan narsalar nima bo'ladi? Zip kodingiz, ya'ni o'sha shipping qiladigan qayerga, uni qaysi kunlarda yoki tezlik priority, balki overnight qolayotgansizdir, balki standard shipping qolayotgan. Hammasini bu yerda biz toplaymiz. Shopping kartda qanday bo'lsa, polностью natijada bitkazganimizda bizda shopping kartimiz oxiri borib PayPalga ulab qo'yamiz. PayPalga ulaymiz. Men o'zimni PayPalimdan test sifatida $1 bir ishlatib ko'raman. Natijada ko'ramiz qanday ishlaydi. Va tugatganimizdan so'ng bu siz email olasiz, email jo'natib yuboramiz. List bilan invoice keladi sizga. Dear John Toshmatov, thanks for purchasing the following items. And these are your receipt. Deymizda, and then tagiga UPS ni tracking numbersini ham jo'natamiz. Oh my god. Bu hammasi. Agar siz mana shu hozir men ko'rsatayotgan proyektni siz zo'r bilsangiz, zo'r ko'rsatsangiz, men sizga любой Amerikada IT kompaniyasi sizni shu ishga olmasa, Jon aka kelingda, mana hammasini men bilaman, meni ishga olmayapti. Men o'sha kompaniya bilan o'zim gaplashaman. Men shu so'zni mana zapis qilib oling, mana. Hozir Facebookda ham, YouTube'da ham ketyapti. Shu so'zimga javob beraman. Agar siz shu shopping kartni boshidan to oxirigacha qurib ishlatadigan darajada bila olsangiz, mana zapis qilyapman, mana eslab oling, mana shu gapni Jon Toshmatov aytdi, yozib bering. Любойga ayting, men javob beraman har bitta gapingga. Shu ishni siz qila olsangiz, men ham javob beraman-da. Yo'q, o'shani maqsad shuda, mana sizga imkoniyat bor. Men sizga sekin-sekin ko'rsataveraman. Siz uni olasizda, maqsadingiz uyga boringda, yo men qiladigan ishim yo'q emas, analiz qiling. Kodni oching, mana hozir push qilaman. Pull down qilasiz, o'tirib maqsadingiz kodni o'rganish. Eng zo'r yo'li birovlarning kodiga qarab turib o'rganish. Zo'r o'rganasiz. Nima qilyapti bu? Nima bu o'zi bu? Toping, savol javoblaringizni solib kelingda, dars paytida mendan so'rang. Mana shuni men o'rganib chiqdim, shu yerda tushunmayapman. Nima bo'lyapti Jon aka? Kelishdiga? O'zingiz Endi Jon aka savollar bor hozir. Bo'ldi, savollar beramiz, keyin shu bilan ertagalik nimaga qoldiramiz. Qani savoldan boshladik. Demak, birinchi savolim MySQLda bitta ochasizmi MySQLda hamma ko'rsin? Database'da. Mana shu yerda mana hozir ko'ryapmizda custom products, chap tomonda customer products degan table'lar bor, to'g'rimi? Yes. Bular table deyiladi, to'g'rimi? Nomi bir tarafda. Endi biz qanaqa qilib shunaqa qilib sozdat qilishimiz mumkin? Structure orqali qilamizmi? Endi men to'g'risi database'da mana shu table'da sozdat qilishni bilmayman, shuning uchun so'rayapman. Hali. Ertaga Xudo xolasa, men sizlar bilan qanday qilib database yaratishni men ko'rsataman. Mana plus sign bossangiz, men oldingi darsda ko'rsatgan edim. Mana shopping cart deb yozib qo'ying. Shopping cart. Ko'rdingiz? Mana shopping cart. Qolgani mana bu turaveradi. Ya'ni bu database qanday yaratgan bo'lsangiz, o'shandan meros oladi. Mana. Men keyin Jon aka mana shu yaratish usulini xuddi mana bu ruchnoy qo'lda yozib ham qilishimiz mumkin, to'g'rimi? Ya, uni create table degan o'zi nimasi bor?
Uni ham Ana shuni o'rganishimiz kerak-da. Bu programma hamma joyda ham ishlamaydi-ku. ha, men sizga hozir nimasini jo'nataman. Anaqada yo'q. Windowsda yo'q. ID. Yo'q. Create table anaqasi bor mana. Komandasi juda ham anaqa qiyin emas. You can just use this mana shu strukturasi. Create table va o'sha nimalarni yozib chiqasiz. This is it. Ikkinchi savolim Jon aka. Varchar. Yep. Ma'nosi nima bu varchar? Chunki e'tibor qilyapman, deyarli postoyanno shu ishlatilyapti-da. Faqat shu ishtilar. Variable xarakter. Varchar degani bu PHP JavaScript string degani. String bormi? Hammasiga hammasi ichiga text yozasizmi, nomer yozasizmi, karakter yozasizmi farqi yo'q. Va uni varcharni qarang, bitta gap o'tib ketaman. Varcharga e'tibor beradigan bo'lsangiz, qarang. Varchar bu chegarasi bor tekstlar bo'ladi, lekin siz chegarasini xohlamasangiz kattaroqlarini. Varchardan keyingisi bu bo'ladi tiny text kichikroq, undan keyin medium text, text, keyin long text, tiny blob, medium blob va eng kattasi bu yerda long blob. Long blob degani bu bashti kitobni ichiga tiqib olsangiz ham ko'taraveradi degani. Agar o'shani masalan long o'sha ko'p narsani medium tekstga yozib qo'ysak bironta alert beradimi? Yo'q, bunday bo'ladi. Agar mana hozirgi ko'rsataman, qarang, nima bo'ladi. Agar masalan hozir to'g'ri demoqchi. Bitta mana buni olaydi, mana hozir ko'rasiz. Keling shunga aytamizki, my book deylik. I'm just saying. Taxminan endi bu. Varcharga kirasiz. Masalan shu 5 ta nimani qabul qiladi. 5000 ta, 2000 ta, whatever, right? Taxminan. Endi kirib ichiga yozasiz. Qarang nima yozaman. John Toshmatov, mana bo'ldi, всё, o'ta olmayman undan uyaldi. 5 tadan a'lo qabul qilmaydi. Masalan, siz hozir 5 ta qabul qiladigan varcharga siz 100 ta qo'shsangiz, faqat 5 tasini qabul qiladi, 95 tasini tashlab yuboradi. Ya'ni qabul qilmaydi. Tushunarli. Bo'ladimi? Shunaqa qilib qoplab ketaveramiz. Ko'ryapsizmi? Har darsda shu savollaringizni berasiz, men sizga ko'rsataman, savol-javob. Faqat shu orqali o'rganadi xolos. Agar bitta savolim bor. Jon aka, ham bitta savolim bor edi. Yes sir. Mana bu CSS-da men yangilikda men birinchi marta ko'rishimni, ko'rib e'tibor qilmaganman. Mana bu yulduzcha bor-ku, anaqa shift 8. CSS-dagi shift 8. Manami? Da, mana. Nima bu? Shift bu wildcard, ya'ni asterisk. O'sha nimani? Bu hamma elementlar degani. All. Yulduz sign all da. Yap, hamma elementlarni margin va paddingini 0 qilib olgan dedim. Unda boshqa joylarda hammasiga margin, padding beryapsiz-ku. Ya, default hammasi bir xil qilib oldim, hammasini. Kerakli joylarini men o'zim semirtiraman yoki ozin qilaman. Standart qilib oldim hammasini. Chunki meni anaqam Bootstrap'ni ishlatganim uchun Bootstrap ozgina bir xil joylarda qo'shib qo'ygan joyi bor, bir xil joylar. Ammo uni aytayapmanki, nope, I don't care. I want everyone to have a margin 0 and padding 0. Siz birinchi общий komanda berib olib, keyin uni ichidan tanlab olganingizni almashtirgansiz, o'zgartirgansiz-da, shunaqami shunda? Excellent. That's exactly what's happening. Ясно. Last question. Yeah. Qarang, siz hozir backend PHP ochdingiz, fayl. Database ochdingiz, to'g'rimi? Ikkita ochgansiz. Bu database menga databasega ulanishga yordam beradi xolos. Xo'p. Backend ikkalasini bitta faylda foydalanish mumkin-ku. No. Ishlatsangiz bo'lmaydimi? No, bo'ladi, lekin не рекомендую. No. Chunki demak, hozir produktdan kelayotgan, to есть produkt anaqada indeksdan hozir kelayotgan nima birinchi backend bilan bog'lanyapti, keyin nimaga o'tyaptimi bosqich databasega, backend bilan ulanyaptimi database? No. Indeksdagi biz produktga ulanyapti. Produktda PHP. Mana produkt, xo'p. Produktimiz bizga
select all product from deyapti-da, mana buni beryapti. Hop. Уже bu produkt ulanibdi-ku database-ga, to'g'rimi? Backend nima vazifani bajaryapti bu yerda? Backend plusni qilganimizda, mana buni plusni qilganimizda o'sha funksiyani bajaryapti. Bo'ldi, tushundim. Mana qarang, hozir yana bir narsani ko'rsatib ketaman. Productga kirib, keling shu MacBookni 0 qilamiz. Buni 0 qilamiz. Buni 0 qilamiz. Endi qolmabdi deylik. Masalan, hand sanitizer, toilet paperga o'xshagan narsa. Ular nima qilyapti? Qolmaganida 0 bo'lib qolgan. Keyin natijada kelib hozir men refresh qilsam, endi nima bo'ladi? Bularni ko'rsatadimi? Olib tashlaydimi? Olib tashlaydi, ko'rsatmaydi. Maqsadimiz bu shuda. Yo'q narsani nima qilamiz? Odamlarga reklama qilib sotamiz deymiz, lekin yo'q unda. Masalan, mask hozirgi kunda. Maska. Maskaga kirsangiz, deylik o'sha skladida yo'q. Lekin nimada bor? Bo'lmaydi-da. To'g'ri. 3 oyda keladi deb yozib qo'yibdi. 3 oyda keladi yozib qo'yibdi. Bunaqada bo'lmaydi, o'rtoqlar. Keyin yana qanaqa nimalarga e'tibor beramiz? Qachonki agar mabodo mana hozir kelaman. Mana bu yerga biz bosganimizda, mana bu yerga bosganimizda bizga mana bunaqa modul chiqadi. Modulga biz shipping handling, credit card number, PayPal informatsiya va hokazo kirgizamiz. Checkout qilganimizda bizni mana bu total quantity'miz bor-ku, bu o'zgarish kerak. 10 ta Apple MacBook kompyuteringiz bo'lsa, skladda, men 5 tasini olsam, bu o'sha nimadan 5 ta qolish kerak. Quantity'da 5 ta ko'rsatish kerak. Bu logichmi, to'g'rimi? Chunki keyingi keladigan odam masalan 6 ta olmoqchi bo'lsa, ola olmaydi, потому что bizda faqat 5 ta bor bo'ladi. Shu yerda bitta savol tug'ilyapti-da. Qarang, mana birinchi grafada soni, то есть tartib raqami ketyapti, keyingisida уже produkt nomi ketyapti, keyingisida price и так далее. Bor, bazadagi bori, yana grafa qo'shsa bo'ladimi? Sotilgani и bazada qolgani qilib. Bo'ladi. Xuddi shu masalani biz relationship database, ya'ni relational database degan nima bor? O'sha bo'limi bor. Bu esingizda bo'lsa, men normalization degan nima tushunayotgandim, o'qib chiqqan bo'lsanglar. Domashq qilgan sifatida. Normalization 1, normalization 2, normalization 3, ya'ni bitta katta tableni biz qanday qilib bo'lib ma'noli bir tablelarga bo'lish, ya'ni kichik tablelarga bo'lish. Chunki databasega osonroq bo'ladi. Masalan, mana hozir produktning ichiga men mana shu eng kattasi undan oyog'ini qo'shmasligim kerak. Yana qo'shmoqchi bo'lsam, additional database yarataman va ID ga, ya'ni mana shu product ID ga ulab qo'yaman. Tushunasizmi? Masalan, siz aytganingizdek, yana yangi narsalar qo'shmoqchi bo'lsam, qo'shaveraman, lekin просто table katta bo'lib ketmasligi kerak-da. Katta bo'lib ketsa, endi siz bundan o'ylab ko'ring-da. Tableingizda bir 50 ta anaqa bor. Kolumlar bor. Har bitta kolum bu ekstra og'irlik degani. Tasavvur qiling. Har bitta kolum qo'shganingiz o'sha tablega og'irlik qo'shyapti degani. Endi tasavvur qiling. Siz product table'ga kirib, faqat bitta ekstra narsa olmoqchisiniz. Kerak sizga. Masalan, product name kerak, price kerak va quantity kerak. 3 ta narsa kerak. Lekin uning ichida 50 ta kolumlar bor. Qarang endi. Agar siz 3 tani deb, shu 50 ta kolumni ham siz chaqirib olishingiz kerak. Просто без толку. Bo'ldi, tushunarli. Siz aytmoqchi bo'lganingiz, общийdan asosiy grafalarni belgilab olib, alohida jadval tuzib olish kerak demoqchisiz. Молодец. Qolganlarini siz additional table yaratib turib, ularga ulab qo'yasiz. Ясно. Отношение qilib qo'yasiz, bir-biriga ID bilan. Yana bitta kichkina savolcha jo'natayam. Olaylik, bizda o'sha database bilan ishlayapmiz, tablelar bilan. Bitta misol uchun birorta kompaniya tomonidan Excel formatdami yoki boshqa shunaqa bir dokument, Wordmi yo boshqa shunga o'xshash formatda bizga berdi danalar, ya'ni tartib raqami, nima kolumlari ko'pda endi uni. Biza o'shani Excel fayldagilarda mana bu o'zimizda database qilib yaratishimiz kerak-ku, to'g'rimi? Bu yoqqa kiritishimiz kerak-ku. U yerda olaylik million ta familiya bordir, million ta boshqa danalar bordir.
O'shanaqa yo'lda biza kiritishda baribir uchunaqa bo'lmaydi uni. Yillab oylab ketadi vaqt. Qanaqa usullardan usul orqali qilinadi yo bizga hali ertami buni bilishimiz? Ya, juda yaxshi savol. Siz aytyapsizki, qanaqadir legacy data borda sizda? Excelda qurilgan. Oldin qanaqadir Excelda. Da. Microsoft Excelda kiritilganda, siz uni MySQL databasega convert qilmoqchisiz. Bu это проблема emas. Men uni keyingi darsda ko'rsataman. Agar sizda CSV degan fayl bo'lsa, CSV degan biz CSV mana hozir databasega qarangda, mana hozir ko'rsataman. Agar sizda CSV bo'lsa, men uni bemalol import qilib qarang nima qilasiz. Do you remember this? Do you remember this one right here? Mana. CSV. Mana qarang. Masalan sizga import qilish kerak bo'lsa, masalan import qilasizda. Mana bu yerda siz CSV ni tanlaysiz, mana. Endi keling masalan hozir men sizga ko'rsataman, bitta ekstremasdan. Shu savolingizga javob berib ketaman, xo'p? Excel ochamiz. Mana Excel'im yo'qmikan? Bilmadim. Hozir bir sekund. Hozir bir daqiqa, men bitta Excel'ni yaratib ko'raydim. Shu yerda menda bu kompyuterga o'rnatmagan bo'lsam kerak. Mana shuni olaylikchi, environment setupni. Mana shuni hozir men iloji bo'lsa save qilib ko'raman. Agar qila olsam, zo'r ish bo'lar edi. Fayl qilamiz. Download qilsak bo'larmi? Mana bor ekan. Demak, bu yerda mana comma separated CSV da olasiz. Buni download qilasiz. Ko'rdingizmi? Bu yerda aytamanki sample CSV file. To'g'rimi? Qarab turing. Downloadga tashlayman. Ko'rib oldingizmi mana? Steps, task, macOS, Windows. Endi bu yerga kelaman. Keling importga tashlayman. Downloadga mana harakat qilib ko'ramiz. Agar error bermasa, menga natijada chiqarib berish kerak. Aytadiki, "Okay, qanday buni xohlasang nima qilasan? Bo'lib bilasan." Men aytamanki, shunday qolsin deyman. Okay, menda error beryapti. Volume my identification ID error. Qani bir ko'raychi. Bo'ldi, tushundim. Demak, bu yerga men yangi naqa yarataman. Table yarataman. Bu aytamanki, sample. Test qilib turaylik. Временniga. Va natijada import qilamiz. CSV ga tashlaymiz. It's fine. ID'miz yo'q. Error beryapti hozir. Men buni olib tashlaymanda. Agar qila olsak, bugun qilamiz. Bo'lmasa keyingi safarga. So let's say try again. Import CSV. All right. So first column contains field names. We don't want that. Linux bu ID ga to'g'ri kelyaptimi? Target fields. Steps. Ularni to'g'rilashingiz kerak-da, ko'ryapsizmi? Hammasini. Natijada bittasini mana shu to'lib olganingizdan keyin qolgani ketaveradi. Men hozir bittasini test qilib ko'ray. Okay, steps column all right. There is a problem here with ID. ID ga to'g'ri kelmayapti. Uning uchun biz bu yerga kelamizda mana shu ID'mizni to'g'rilashimiz kerak. ID 1 2 3 4 5. Okay, let's see. Download kiramiz. Okay, so Linux, steps, task, macOS, iOS, Windows, Linux ketyapti. So 1 2 3 4 5 и так далее. Okay. Qarang, endi bu yerga nima qilasizda? Mana shuni hozir olaman. Ko'rdingizmi? Bunga kirasiz. Ikkinchisi aytasizki, bu yerga steps desangiz, ko'rdingizmi? ID'lardan iborat. Bunga kelasizda aytasizki task deysiz. To'g'rimi? Bunga varchar berib olasiz. Burada o'sha xohlagan nimangizni yaratib olasizda. Mana 255 deysiz. Keyingisiga kirasizda
operating system deymiz, to'g'rimi? Operating system deymiz. Ya'ni Mac OS ekan. Mac OS. Bu esa javobi nima bo'lyapti? Install server. Okay, bu ham varchar deylik yoki просто text deb qo'yamiz. Text deymiz. Okay? Va keyingisini просто duplicate qilaman. Bu Windows OS bo'ladi. Keyingisi bo'ladi Linux, to'g'rimi? Linux. OS deyishimiz ham shart emas, просто Mac desak bo'laveradi. Okay, qani agar sanab ko'raylik. Demak, steps 1, ikkinchisi task, ikkinchisi Mac, uchinchisi Windows va Linux. Agar ishlasa, injiqlik qilmasa, demak to'g'ri keladi. Ana, endi buni samplega kiramiz, truncate table qilamiz. Bu yerga kiramiz, import qilamiz. All right, so bu ID ga to'g'ri kelib qolyapti, the steps. ID ga to'g'ri kelib qolyapti. Mana bularni o'rnini bajarishimiz kerak. Demak, birinchisi bunaqa bo'lsa, first line contains field names. Bizda ozgina problem bo'lyapti, steps. Mana bunga to'g'ri kelib qolyapti, steps ID ga. Bizga hozir problem bo'ladi yana. Yep. Mana shunaqa ushla qilasizda ozgina ishlashimiz kerak buni ustida. So we need to nimalarni line up qilishingiz kerak har bir nimasiga. Ko'ryapsizmi? So you need to make that, okay, so ID is this, ID that. Ko'ryapsizmi? Stepsga mana to'g'ri kelish kerak. Qilsa bo'ladi ekanda, xullas. Da. Buni hozir olib tashlaychi, agar bo'lib qolsa. Okay, balkim hozir endi to'g'ri kelib qolar, chunki ID ga mesaj qilib turadi. Keling, yana bitta harakat ko'ramiz, importga kiramiz. Simple qilamiz. Yes. Bu Ana tushdi. Просто ID meshat qilib turganida, chunki ID kolumnlar soni o'sha sizni Excel'dagi kolumnlar soniga to'g'ri kelishi kerak. Shu bitta ID ortiqchalik qilgan ekan. Mana ko'rib turganingizdek, sizni o'sha Excel'dagi nimangiz mana to'g'ri keldi endi. Mana database-ga. E'tibor bergan bo'lsangiz, men hech narsa qilmadim. Просто export qildim-da, bu yerda import qildim. Ko'ryapsizmi? Hammasi bor. Savolingizga javob berdimmi? Bo'ldi, bo'ladi, yetarli. Bo'ldi. Okay, so bugungi darsimiz bo'lmasa, yaqin deb yasaymiz. Agar test savollaring bo'lmasa, darsni обязательно ko'ringlar, rekord qildinglar. Rekord qila olmaganlarga YouTube'da hozir men bitta ko'rib qo'ying, YouTube'da bo'layotgan bo'lsa, qanaqadir nima qaraganim yo'q. Har doim YouTube'ga kirib, a'zo bo'linglar, obuna bo'linglar. Agar qandaydir bir narsa o'rganib yordam bergan bo'lsa, laklaringni, ayamanglar, iltimos, qatnashinglar, so'zlarni tarqatinglar. Mana shu yerda biz ham bir kunda o'zbeklar jamiyatida bir narsalarni o'rganyapmiz degan bir nimada share, like, all kind of stuff. That's all you can do as a token of appreciation. All right, guys. Thank you so much. Any other questions? Jon aka, rahmat dars uchun. Katta rahmat Jon aka. Xohlasa, Hammaga xayr. Sog' bo'linglar. ko'rishamiz. Mayli, rahmat, salomat bo'ling. Yaxshi.